Assalomu alaykum. Yauktson elektron savdo platformasi orqali qishloq xo'jalik yerlarini ijaraga berish bo'yicha o'tkazilgan auksion savdolari yuzasidan ma'lumot berib o'tmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PF 15 sonli farmoniga asosan 2024 yilning 1 martidan boshlab qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini elektron tanlov savdolari orqali ijaraga berish tartibi bekor qilindi. Endilikda ushbu turdagi yer uchastkalarini ijaraga berish onlayn auksion savdolari orqali amalga oshirilmoqda. Umumiy yer maydoni 15336 gektar bo'lgan dehqon xo'jaligi yer utish hamda dehqon xo'jaligi tomonidan qishloq xo'jalik kooperativini tashkil etish maqsadi bilan yer uchastkalari savdoga chiqarilgan bo'lsa, hisobot davrida yer maydoni 3919 gektar bo'lgan 239 milliard so'mlik 4683 ta yer uchastkalari 636 milliard so'mga sotildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PQ 153 sonli qaroriga asosan 60588 gektar bo'lgan 166581 ta yoshlarga dehqon xo'jaligi maqsadlari uchun yer uchastkalarini auksion savdolarida sotish uchun chiqarilgan bo'lsa, 37439 gektar yer uchastkalarida auksion g'oliblari aniqlandi. Bundan tashqari, Vazirlar Mahkamasining 2024 yil 19 apreldagi 223 son qarori bilan Vazirlar Mahkamasining 709 son qaroriga quyidagi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Xususan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi va viloyat hokimliklari talablariga asosan ijtimoiy daftarga kiritilgan, shu jumladan temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari hamda xorijdan mehnat migrantlari ro'yxatiga kiritilgan talabgorlar uchun qishloq xo'jaligi mo'ljallangan yer maydonlarini ijaraga berish bo'yicha Yauktson elektron savdo platformasida alohida toifa ochildi. Endilikda ushbu yo'nalishda elektron onlayn auksion savdosini o'tkazish to'g'risidagi xabarnoma 15 kalendar kuni oldin, takroriy savdoda esa 5 kalendar kuni oldin e'lon qilinadi. Lot bo'yicha taklif etilgan eng yuqori ijaraga olish qiymatining dastlabki 15% miqdori 10 ish kuni ichida elektron onlayn auksion savdo g'olibi tomonidan to'langandan so'ng, unga operator tomonidan 1 ish kuni ichida elektron onlayn auksion savdo natijalari to'g'risida bayonnoma rasmiylashtiriladi. Elektron onlayn auksion savdo g'olibi jismoniy shaxs bo'lsa, elektron onlayn auksion g'olibi shartnoma imzolash uchun berilgan 10 ish kuni ichida o'zining yagona tashchiligida bo'lgan fermer xo'jaligi yoki boshqa yuridik shaxs to'g'risidagi axborotni yoxud dehqon xo'jaligi davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi to'g'risidagi yagona davlat reyestridan ko'chirmani shaxsiy kabineti orqali savdo platformasiga kiritadi. Onlayn auksion savdo natijalari doir elektron bayonnomada g'olib sifatida ushbu jismoniy shaxs, ijara shartnomasida esa u tomonidan tashkil etilgan fermer xo'jaligi yoki boshqa yuridik shaxs ko'rsatiladi. Yer uchastkalarini ijaraga berish bo'yicha elektron onlayn auksion savdolari g'oliblariga ularning tanloviga ko'ra yer uchastkasi narxini 3 yil muddatda elektron onlayn auksion savdolari g'olibi temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolar yer uchastkasi narxini 5 yil muddatda teng ulushlarda foizsiz bo'lib to'lashga ruxsat beriladi. Brifing doirasida yetkazmoqchi bo'lgan axborotimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.